Qarshi qafasda uy quruvdim, xotinlarim bilan yashayman deb. 20-10 yil deganda Rossiyaga borib shu uylarni quribdi. Qilgan mehnatini bir tiyin qildi. Allohim, shu uyimni bizdirayotganlarga ham Xudo botirdir jazosini bergani. Odamlar yig'layapti. Prezident, mana ko'rgin internetda. Hamma qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni, tuppa tuzuk turgan odamni? Odam-ku, san o'zingdan xulosa qil, sani uyingni kelib birov buzsa. Noinsof hamman. Kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb? Birontangga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, u qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi.